Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Bugun 9-yanvar. Sizlar bilan men Xalq dardi kanali asoschisi ham bloger Adhamjon Yo'ldoshev bo'laman. Bugungi avvalo bizni Abror Muxtor Ali bilan qilgan muloqotimizni ko'rganlar va o'zini iliq fikrlarini bildirgan, izohda yozib qoldirganlarni barchasiga rahmat aytaman, tashakkurlar bo'lsin. Chunki men o'zim shu kommentariylarni bitta iloji boricha o'qib chiqishga, negativ bo'lsa ham o'qib chiqishga harakat qilaman. Chunki odam o'zi qilayotgan muloqotidan, o'zi gapirayotgan gaplarni chetdan qanday ta'sir qilayotgan, odamlar qanday tushunayotganligi to'g'risida buni xulosa qilib oladi. Agar endi bu yerda bizni maqsadimiz bitta bo'ldi. Maqsadimiz shu maktab direktorini tahqirlanganini domlani o'ziga tan oldirish edi. Ha, tahqirlandi dedi. Kimligini kim tahqirladi bilmayman, lekin tahqirlangan holatda turibdi. Uni bilishar, haligi nima qiyin emas, chunki ichki ishlar xodimlari uni ustidan yopingan narsalarni tortib olib, tahqirlash holatini yuzaga keltirib chiqardi. Endi Abror Muxtor Alini o'ziga buyog'i xohlasa aytganini qilib, endi borib tahqirlangan bo'lsangiz yoningizda turaman degan edi. Borib turish kerak. Chunki bu mard insonni ishi, o'zining gapiga javob berishi. Qolgani vijdoniga havola. Lekin mavzu bunda emas. Meni qayg'uga solayotgan va doim o'ylantirayotgan narsa umuman boshqa. Qanchadan qancha mana ijtimoiy tarmoqlarda, sahifalarda, kanallarda kuzatsam, ayniqsa bu TikTok platformasida bizni o'zbek hamyurtlarimiz kirib o'tirib o'sha yerda jonli yoyin qilayotgan bo'lsa, ya'ni yoyin degani efir. Shu yerda mehmonga endi chaqiradi, kimlardir chiqadi, gapiradi, gaplashib o'tirayotgan paytda juda ko'pida o'zbeklardan shunaqa urushishni boshlaydi. Ayol, erkak bir-biri, endi u yerda yoshlar ham bor, yosh kattalari ham bor. Og'zidan nima kelsa to'xtashmaydi. Haqoratni eng kuchligini qilishadi. Mana shu narsa qayg'uga soladi. Sababki boshqa masalan millat vakillari unaqa qilishmaydi. Ular shunaqa jonli yoyinlarda kulishib, bir-biriga hazil-huzul qilib, hattoki bir ikkita gaplar o'tib ketsa bir-birini kechirib ketishaveradi. Endi bu siyosiy masalaga burilmasa, siyosiy masalada albatta 2ga 3ga bo'linib ketishadi. Bu tushunarli, har kim o'zini fikri bor. Lekin bizning yoshlar siyosiy masalada emas, oddiy, hayotdiy masalalarda. Ko'pchilik yoshlar, ayollarda umuman haligi nima desa bo'ladi? Umuman tarixcha hurmat qilmaydi qizlarni. Sen onasan-da, sen onasan-da deb. Ular ham keyin bundan nima kelib chiqadi? Bundan millatni xorligi kelib chiqadi bundan. Millatimiz vakillari, men Xalq dardi katta Facebookda gruppam bor. O'zim boshqaraman. Shuni o'zim 5 yil oldin tashkil qilganman. 2019-yil 6 yil bo'ldi. Va shu yerda shularning yuzini ko'rsatib, kimligini ko'rsatib, ichki ishlarga, huquq tartibot organlariga murojaat qilaman. Manalarni joyiga qo'yib qo'yinglar.
Sababki bularga qarab boshqa yoshlar ham boshlayapti. TikTokdan pul kelar ekan. Qayerdan pul kelsa, sharmandagarchilik qilsam ham pul olsam bo'ldi deydiganlar ko'payib ketyapti. Haqiqatda bu hammasi emas. TikTokda juda ham, TikTokda emas, boshqa yerda ham juda ham o'zini bosib olgan, chiroyli muomalada o'tiradiganlar ko'plari bor. Lekin gap ularga emas. Gap aynan bizni millatimizni xor qilib tashlayotganlar ustidan ketyapti. Ular hech nimani tushunmaydi. Shu videochilar ham bor. Nimaga bunaqa bo'lyapti? Sababi nima? Qachon biz bunga yetib keldik va qachon bu to'xtaladi? Kim to'xtatadi? Eng asosiy masala kim to'xtatadi? Yoshlarimiz birlashmasa, millat uchun, o'zini, ayollar uchun kurashmay qo'ysa, ularni haqorat qilsa, bu millatni kelajagi parokanda. Hamma hayron bo'ladiki, nimaga bunaqa bo'ldi? Qancha unchalik ko'p vaqt o'tgani yo'q. Agar 90-yillardan boshlandi desak, unchalik ko'p vaqt o'tmadi. Lekin buni to'g'rilashga endi 100 yillab vaqtimiz ketishi mumkin. Demak, millatni birlashtirish uchun buni maktabdan boshlashimiz kerak. Chunki farzandlarimiz juda ko'p vaqtini maktabda o'tkazadi. Ko'chada oshna oynasi bilan o'tkazadi. Uyda kamdan kam nimaga ota-onasi mana ko'ryapsizlar, pul topish ilinjida shu farzandlarni kamolini ko'rishda chet ellarda yuribdi. Bugun bir Telegram guruhda Andijonda menimcha andijonliklarni guruhimi bilmayman, Bastion degan Telegram guruh bor. Shu yerda ko'rib qolyapman. Andijon shahrining 49-maktabini o'qituvchilari maktab direktorini ustidan shikoyat qilyapti. Emishki, u maktab direktori ayol kishi ekan. Boshqa maktabdan haydalgan ekan, endi bu maktabga direktor bo'lib o'tibdi va o'qituvchilardan, nasherdan, ishchilardan har oyda 100 ming so'mdan pul yig'ib olar ekan. O'zlari anonimlik qoldiryapti, chora ko'ringlar deyapti. Yaxshi, bu albatta qayg'uli narsa. Murabbiylik, pedagoglar, ziyoli kasb egalaridan shunaqa qilib pul yig'ish birinchidan noto'g'ri. Ikkinchidan, qachondan beri ziyoli kasb egalari qo'rqoq bo'lib qoldi. Nega shunchalik 100 ming so'mdan berasan, har oy yig'ib olsa, shunchalik senga noto'g'ri, noqonuniy bo'layotgan bo'lsa, ana ichki ishlar organlari bor. Shunchalik anonim yozishni bilsang, nashrga borib aytib qo'ysang bo'lardi. Va ushaladi. Tadbir qilinadi, ushaladi. Sizlar ham qutulasizlar. Boshqalarga ham o'rnak bo'ladi. Shu qo'rqoqlik natijasida bo'layotgan narsalar bular hammasi. Qachon millat jasur bo'lsa, bizni ayollar o'z farzandini, onalar o'z farzandlarini jasur mard qilib yetishtirishni boshlasa, haqiqiy erkak qilib, yurtimiz shunday ravnaq topishni boshlaydi. Buni ham misollarini keltirib beraman. Yugurib borib o'qituvchiga osilib, meni o'qituvchi urdi desa, kelib yozib to'polon qilguncha buni tushunish kerak. Biz ham o'quvchi bo'lganmiz. To'polonchilik qilganimiz uchun, noto'g'ri ish qilganimiz uchun kaltak yeganmiz. Lekin uyga borib ayta olmasdik. Sababki uyda ham kaltak yedik. Seni o'zingda ayb bor dedi. Yugurib kelib maktabda shang'illash bu juda beodoblik bo'ladi. Lekin maktab ham mana hamma sinflarga, koridorlarga kameralar qo'ygan. Bo'layotgan ishni direktorda o'zi kuzatsa bo'ladi.
uni yordamchilar, o'rinbosarlari, zavochlari bor. Yo'q, bizda ta'lim tizimi buzilib ketgan. Ta'lim tizimida poraxo'rlik, korrupsiya juda ham kuchayib ketgan. Buni oqibatini hamma biladi. Chunki savodsiz pedagoglar o'tiribdi, o'qitib. Nimaga bunaqa bo'lyapti? Mana bizda o'qish, oliy ta'lim muassasasiga, institutlarga, universitetlarga o'qishga kirish. Oldin belgilangan, masalan, 1 yilda oladigan studentlar bo'lgan. Masalan, bitta oliygohga 500 ta yo 450 ta student olingan. Shu ham imtihon, qattiq imtihon asosida olingan. Hozir nima bo'lgan? Hozir imtihon topshirsang, byudjetga kirsang, bu kirding. Endi byudjetga bilmayman qanaqadir katta nima bilan kirishadi. Keyin kontraktga kirasan deyapti. Kontraktga unisiga ilasha olmasang, senga boshqa kontrakt ko'proq to'laysan. Unisiga bo'lmasa, bu institutga tashladingmi, yo'q unga kira olmasang, bu yerda boshqa institutga baling yetmasa, super kontraktlar ham bor edi, hozir yo'qib ketdi shekilli. Men tushunmagani, vazirlikda o'tirgan kimlar shunchalik o'ylaydi, что o'qish darajasi hattoki texnikumda darajasiga yetmasa ham uni oliygohda ushlab qolish. Nima, o'qituvchilarga, ta'lim vazirligiga pul yetmayaptimi? Shu kontrakt orqasidan pul yeyapsizlar. Shu orqali ushlab turibsizlar. Nima kerak bor uni o'qitishda? U baribir hech nimani o'zlashtirmayapti. Lekin tanish bilishi bo'lgani uchun shu qanaqadir super kontraktlar orqali bilmayman, o'zi imtihon topshirganda bir 50 ball zo'rg'a to'plagandir, uni ham bir shuni olib kirib qo'yishib, keyin u chiqqandan keyin aynan o'shalar qanaqadir ishlarga joylashib olyapti. Endi o'ylang, ulardan o'qituvchi bo'lib joylashib olsa, nimani o'rgatadi keyingi kelajakka? Bu ta'lim vazirin bilmayman, u yerda o'tirganlar shunchalik go'rso'xtami? Shunchalik anqomi ular? Tushunishmaydimi? O'qib chiqqanlar ish topolmayapti. 4 yil umrini ketkizyapti. Lekin ish yo'q. Ko'rdik ana, 2 ta diplomi bor odamlar chet ellarda yuribdi. Madikorchilik qilib yuribdi. Hattoki bittasi chiqib aytyapti, men bu yerda ish berishmagan. Amerikaga borib turib, katta bir oliygohda juda katta ishga joylashib ketyapti. Nimaga ishga joylasholmagan? Chunki uni birov qadrlamagan. Uni orqasida birov tanish bilishi yo'q. Pul yo'q. U bilmaydi hatto pora berish kerakligini. U or qiladi shu narsaga. Lekin bizni ta'lim vazirliklaridagi or qilmaydi. Bir kuni bitta narsani eshitib qolyapman. Bu maktabgacha ta'lim vazirligi endi Andijonda deyapti, bittasi bilan gaplashib ketyapti. Shuni men eshitib qolyapman. 300 tadan ortiq bog'chalar bor ekan. Xususiy, davlatniki. Toshkentdan kelib tekshirishsa, tekshiruvchilar kelsa, $1000 pul yig'ishar ekan, 300 ming pul bo'lar ekan, berishar ekan. Bular hamma yaxshi, ayrim kamchiliklar bor. Ketishdi. Salomat bo'linglar. Men ajablanmadim. Sababki, men o'zim ishlab yurganimda, endi bunga ancha bo'ldi. Toshkentdan tekshiruvchilar kelardi. Shu darajaga yetib borgan, Toshkentda tekshiruvchilarni jo'natadi, masalan, bitta vazirlik. Shu yerga ular Andijonga borishga, navbatga pul berib turishgan.
bizni Andijon tekshirishga jo'natiladi. Endi gap qayerda bo'lyapti? Gap poraxo'rlik, korrupsiya, nepotizm ustida. Korrupsiya, nepotizm bu bizni eng katta dushmanimiz, shu respublikamiz, davlat, xalqimiz ravnaqini eng katta dushmani. Men necha marta Facebook kanalidan prezidentimizga murojaat qildim. Maqola chiqarib, post chiqarib. Oldinlari keyingi 5 yillikda oldingidaqa korrupsiyaga qarshi urush yili deb e'lon qiling, 5 yilligi deb. Mana 2026 ni ham shu undan oldin. Korrupsiyaga qarshi prezidentimiz deyapman, korrupsiyaga qarshi urush yili deb e'lon qiling. Korrupsionerlarni hozir to'xtatib qolmasangiz, keyin o'zi hozir ham kech bo'ldi. Hammasi yeb jig'ildoni to'yishmayapti. Qaysi sohaga kirsiz, ash sohada. Nimaga ular bilishadi, onoyam olyapti-yu deyapti. Viloyat hokimidan, Toshkent viloyat hokimidan intervyu olyapti. Bitta sinimiz aytayapti, Zoir Toyirovich, nimaga zam hokimlar ushaladi doim? Hokimlarni o'zlari olmaydimi yo udda bironmi desa, Zoir Toyirovich aytayapti. Balkim ular deydi, xizmat mashinalari bor, oyligi ko'p. Ko'p ali mukofotlar oladi, balki mashina olmas deyapti. Endi bu kulgilidir. Bizi yoshlarni biz o'zimiz to'g'ri yo'lga boshlab, bir-birini mehr oqibatli qilib, bir-birini ayniqsa yoshlar o'zbek qizlarini or nomusini himoya qilishni boshlasa, boshqa millat, mana chechenlarni, dog'istonliklar, boshqa juda ko'p azar armanlar ham biz agar shunga o'rgata olmasak, qilgan hamma yashagan umrimiz ham behuda o'tib ketadi. Qilayotgan toat, ibodatlar hammasi nimaga yoshlarga qarashmading? Nimaga yoshlarga to'g'ri yo'l ko'rsatishmading? Nimaga shuncha bilib turishibsan? Haligi ko'plar prezidentga osilib oladi. Mana qo'lyapti. Yo'q, to'xta. Pora berayotgan ham xalq ichidan, olayotgan ham xalq ichidan chiqyapti. Boshqa yerdan kelib qolmadi u. Amerikadan kelib o'tirib olmayapti. Shu xalq ichidan chiqqan. Qachon o'rganib oldi? Talabalik davridan o'rgangan. Maktab paytidan o'rgangan. Bunga nima sabab? Ustozlarni, murabbiylarni qo'rqoqligi. Men bekarga aytmadim, o'qituvchi direktorning ustidan yozyapti. Ha, holat xuddi shundaydir. Lekin nimaga ishlatayotding? Borib birinchi nimaga berasizlar o'zi? Haydab yuboradi. Unda ichki ishlar bor, huquq-tartibot organlari bor. Xuddi shunaqa masala hozir eng dolzarbi bizi agar O'zbekistonda qonun ustuvor, jazo muqarrar bo'lishi kerak, O'zbekiston ravnaq topishi kerak deyilsa, barcha narsani ta'lim tizimidan boshlash kerak. Ana xususiy universitetlarda hammasini tugatish kerak. Xususiy maktab, bularni hammasini tugatish kerak. Nimaga? Davlatni oliygohiga kira olmayapti. Pulini ko'tarib boryapti xususiy oliygoh. Keling bizda o'qiyorasiz deyapti. Qiziqmi? Albatta qiziq.
Miyasida yo'q yoshdi. Nima qilasan ushlab? Balkim u 4 yil davomida qandaydir bir mehnatga o'rganib o'zini topib olar. Mana IT texnologiya, endi kelajagimiz hozir IT texnologiya bilan bog'liq. Haqiqatda bundan buyog'i ish o'rni kamayib ketadi. Chunki sun'iy intellekt kirib bo'ldi. Ish o'rin kamayib ketadi bundan keyin. Bundan keyin mehnat qiladigan odam o'ta kam. Keyin aqli ishlaydiganlar kamayadi. Nimaga? ChatGPT'lar chiqdi. Sun'iy intellekt chiqdi. Hozir kulyapmiz-ku, shunday borsak, magazinga, do'konga biron narsani olamiz desak, oddiy narsani ham kalkulyatorda qo'shyapti, miyasida qo'shmayapti deb. Endi miyasida gapirmay ham qo'yadi. Nimaga? Bironta maqola tuzaman desa, kompyuter orqali tuzib olyapti. O'zini kallasida yo'q, lekin tuzish kerak. Zo'rmi? Zo'r. Nima bo'ladi bu yerda? Bu yerda endi robotlar o'rnimizni egallashni boshlaydi. Juda ko'p joyda. Ishchi o'rinlari bo'shalib ketadi. Andijon viloyat xalq ta'limi boshqarmasiga borsangiz, turniket qo'yib qo'ygan. Yonida bir forma kiydirib, qorovulni ham o'tkazib qo'yishgan. Kiraman desangiz, kimni chaqirib beray deydi. Xalqning mulkiga mana kerak deyishga majbur bo'lasiz. To'xtab turing, hozir chaqirib beraman, men tushaman. Men kirsam bo'lmaydi? Yo'q, bo'lmaydi. Kirib ketyapsiz, yana qo'l telefonlaringizni olib qolar ekan. Men aytyapman, olib qolasizmi desam, ha. Kimni qarori desam, boshliq aytgan deydi. Boshliq aytsa qilaverasanmi desam, ha, qilaveraman deyapti. Buni yozib olganman. Chunki shu yerdan keyin bir o'rinbosari tushib men bilan gaplashib, men aytyapman, nimaga bunaqa qilasizlar? Sizlarning nima haqqinglar bor? Nimaga telefonlarni olib qolasizlar? Chunki o'sha yerda bo'layotgan noqonuniy harakatlarni kimdir syomka qilib olmasin. Kimdir kimgadir pul olib kelib berayotsa, syomka qilib olsa, sharmandamiz chiqadi. Boshqa yo'q. Boshqa sabab ham yo'q. Sabab bitta, syomka qildirmaslik. Ularga aytyapman, mana Andijon viloyat xalq ta'limi boshqarmasi boshlig'iga prezidentning qarori umuman baribir. Ishonmasanglar borib ko'ringlar. Umuman baribir. U prezident qaroriga, konstitutsiyaga amal qilmaydi. U xususiy mulk, shaxsiy telefonda olib qo'yish faqat sudda buyrug'i bilan, qarori bilan bo'lishini ham bilmaydi. Biladi, lekin bunga amal qilmaydi. U bitta odamni o'tkazib qo'ygan. Mashariga kim kiradigan bo'lsa, kirgizmaysan. Birontasini aytsa, chaqirasan. Telefoni bilan kirib ketyapsa, telefonini olib qolasan. Qanaqa qilib bunaqa boshqarma boshliq bo'lish mumkin? Qonunlarga amal qilmaydigan boshqarma boshlig'i nimaga ishlayapti? Kim qo'ydi? Viloyat hokimi qo'ydimi? To'g'ri, viloyat hokimi ham boshqa prezident qarorlariga amal qilmay qo'yaveradi bemalol. To'g'rimi, to'g'ri? Viloyatda bo'layotgan, masalan, byudjetdagi ashuncha mablag'larda talon-taroj qilingani haqida qancha gapirdik. Isbotlangan narsalar, isbotlangan summalar. Hech kim parvozga kelmaydi. Xolasi o'rinbosar olam, kim olsa, hatto prezident o'rnidan turgizib bularni. Shuhrat Abdurahmonov, atrofingda kimlar yurganini bilmaysan, bittasi 30 ming, bittasi 80 ming, bittasi 120 ming olaveram desa, shunday kallasini egib turib,
xulosa chiqardi mumkin desak, yo'q, keyin bitta o'zini o'rinbosaridan uyini tintuv qilinsa 3 million dollar chiqib kelyapti. Nima deyish mumkin? Hech nima deymiz. Chunki bizni qo'limizdan kelmaydi. Biz qo'limizdan gapirish keladi. Ularni ushlash huquq-tartibot organlarining ishi. Bizning ishimiz emasda. Bir tomon to'g'rilanmoqchi bo'lib harakat qilsa, ikkinchi tomon uni buzishga o'tadi. Nimaga? Tirikchiligimiz qayerga qoladi deydi. Biz ishlashni bilmasak, boshqa qilmasak, hamma yoq qash bo'lsa, lekin bu uzoqqa bormaydi. Aniq uzoqqa bormaydi. Bir kun portlaydi. Nimaga? Yoshlar ishsiz qolib, shu aqli o'smay qolsa, hayot shunaqa ekan deb turib, o'zini millat, g'urur, sha'ni, qadri, qimmati hamma yo'qdan mahrum bo'lib qolsa, buni oxiri voy bo'ladi. Buni hamma tushunish kerak. Joylardagi ham, Toshkentda o'tirganlar ham. Men oddiy misol qilib, maktabda direktori pul olyapti ekan. Bitta direktor olmayapti. Lekin shunga yarasha hech bo'lmasa ta'lim rivojlanmagan. Aytyapman-ku, xususiy oliygohlarda, xususiy maktablarda umuman yo'q qilish kerak. Juda ko'pay farzandlarimizga hech qanday bir o'zgarish olib kelib bermaydi. Ular kelib ketaveradi, ekzamenlarni ham pulga topshirishadi. Diplom olsa bo'ldi. Asosiy maqsad oliy ta'limni bitirganmisan? Bitirganman. Endi ishlashim kerak. Seni ishga ola olmaymiz biz. Nimaga? 3 yillik staj kerak. Endi student, endi bitirdi. Qanday 3 yil staj paydo bo'lishi mumkin unda? Ashtaqa o'rtoqlar. Farzandlarimizga qattiq e'tibor beraylik. Ijtimoiy tarmoq bizni yoshlarni buzib tashlayapti. Bizni yoshlar pulga ehtiyoj katta deb har narsaga qo'l uryapti. Buni oqibati juda yomon bo'ladi. Haqiqatda yomon bo'ladi. Xayr, sog'-salomat bo'linglar. Hammalarga tinchlik, omonlik tilayman. Gaplarimni iltimos chuqur ma'noda tahlil qilib, shu izohlarni yozib ketinglar. Biz ozod, obod, kelajagi ko'tarilayotgan o'zimizdan bir yurt, vatan qoldirishimiz kerak. Biz yoshlarimizni halol, mehnatsevar qilib tarbiyalashimiz kerak. Albatta, eng keragi shularning ichida o'zlarini huquqlarini doim bilishi va ularni qadrlashni o'rgatishimiz kerak. Sog' va salomat bo'linglar.